assalomu alaykum bugun sizlar bilan android Maps ya'ni xaritalar mavzusini o'tamiz <laughs> demak xaritalarni hamma biladi biz o'zimizni ilovalarda aa, google mep yoki yandex meb Map, mepda xaritalarni joylashtirishimiz va uni imkoniyatlaridan foydalanishimiz mumkin bu yerda misol uchun yo'l chizish direction yoki rod deyiladi shunga o'xshash funksiyalarni ham o'zimizni ilovamizga joylashtirishimiz mumkin bularni ba'zi birlari pulli ba'zi birlari tekin holatda taqdim etiladi endi qanday qilib biz o'zimizni ilovamizda mebni ulashimiz mumkin buni eng oson usuli eng oson usulini o'rgataman agarda sizlar googlega kirib turib misol uchun google maps android deb bu yerda dokumentatsiya bor o'zi developers google nuqta com saytida hamma dokumentationlar saqlanadi dokumentatsiyalar hujjatlar saqlanadi bularda misol uchun kostayana qanaqa qilib o'rnatish shunga o'xshash narsalar hammasi bo'ladi bu yerda har xil uslublar ko'rsatilgan misol uchun mana implementasion qilib oldin ulab olish kerak shunga o'xshagan ishlari bor endi buni eng oson uslubi sizlarga maslahat shu dokmena bilan ham yana bir ko'rib o'zlaringiz ko'rib olasizlar lekin men sizlarga hozir juda judayam oson usulni o'rgataman buning uchun xarita uchun alohida aktiviti yaratamiz bu yerda googleni ichida google maps aktiviti degan funksiya mavjud mana shu funksiya orqali biz tayyor ulangan map xarita ulangan aktivitini yaratib olishimiz mumkin va uni osongina boshqa joyga ko'chirib ishlatishimiz ham mumkin bo'ladi mana mebs activity finish endi qaranglar Maps Activity yaratildi hamma yoqni o'zi qo'yib mana birin ketian osongina tushunib olishlaringiz mumkin Juda ham qulay tarzda qilingan bu yerda endi ho'p birinchidan mana manifestga bu qatorni qo'shib berdi Bu misol uchun Activity ni qo'shdi va bu yerga metadata degan narsani qo'shdi epika nima bu biz google xaritadan foydalanishimiz uchun bizga kalit kerak bo'ladi mana shu kalitni olib biz velega bu yerga qo'yishimiz kerak bo'ladi agar bu yerga qo'ymasak bizni kartamiz ko'rinmaydi xatolik beradi buni mana hozir sizlarga ko'rsataman demak qaranglar aktivity man bitta batten qo'yib olganman yangi oynaga o'tish uchun demak binding battn set on click deymiz set on click demak start activity intent mana shu aktivitdan maps aktivityga o't maps aktivity hozir hozirgina yaratilgan aktiviti hisoblanadi uh, hozir simulyator ishga tushiromiz mana maps aktivityga o'tamiz mana bizda xatolik bo'ldi mana pastda chiqdi avtorization uh, bo'lmagansan yana undan tashqari google maps android v ikkini enable qilmagansa ya'ni yoqmagansan deyapti uni yoqishing yoqishimizni so'rayapti uning uchun bu yerda mana golni ko'rsatgan ya'ni uh, umuman google xizmatlarini foydalanishimiz uchun developer sayti bor developerlar uchun alohida konsul bor mana shu yerdan qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi ho'p uning uchun bu yerda konsulga o'tamiz o'tsanglar sizlarda misol uchun bu yerda yangi proyekt yaratish chiqadi yangi o'tgan bo'lsanglar yangi proyekt yaratish chiqadi bizda mana hozir men buni oldin yaratib ko'rganim uchun bu yerda new projekt qilib yangi proyektni nomini yozaman misol uchun my maps droid deyman droid endi sizlar o'sha loyihalaringizni nomini yozasizlar organization shart emas mana qo'shasizlar qo'shildi bu yerda tanlab olishimiz kerak hozir qo'shilyapti buni tanlab olaman Bun. endi xatolikka qarasak bu narsa google maps android apada yo'q deyapti mana shu servisni biz qo'shishimiz kerak uni enable appa servis bo'limidan topishimiz mumkin keyin google maps bo'yicha biz misol uchun oddiy holatda mebni ko'rsatishni hech qanaqa to'lovlarsiz amalga oshirishimiz mumkin ya'ni meb o'zi tekin lekin ichidagi qanaqadir yo'l chizish shunga o'xshab yana qidiruv funksiyalari bular pullik hisoblanadi mana eps e enable eps deymizda bu yerda mana qaysi bini ulayapti bizda android sdk for android ya'ni biz hozir android estksini ishlatyapmiz shuning uchun buni yoqamiz enable qilinadi nimagadir consul juda sekin ishlayapti mana enable bo'ldi hozir o'zi yangilanadi va mana shu muammo chiqadi hammada shu muammo bor bu qanaqa muammo billing akcaunt ya'ni kartamizni qo'shishimizni doim so'raydi judayam sur bu kartamizni qo'shishimizni so'raydi uni qo'shish shart emas misol uchun consul deb turib dahpsdash degan yo'lga murojaat qilaversanglar undan aylanib o'tamiz demak endi kreditil bo'limidan biz endi kreditl hoir hosil hos, hos, bo'ladi demak kritkreditl kred, qilib kreit epik olamiz epik qilib mana bizda epik epkbe buni kopiya qilib olib turib shu bilan ishimiz tugadi google consul hozirchalik ishimiz tugadi manifestda mana your epik degan joy bo mana shu yerga qo'yib qo'yamiz endi endi bizni kartamiz ishlaydi işte bitta ishga tushirib mana kartamiz ishga tushdi endi qolgan ishlarni sekin bajaraveramiz meba endi o'rganishni boshlaymiz kiramiz birinchi ko'rsanglar leting qilib ya'ni keyinchalik instansiya qilaman deb turib mebni obyektni olyapti mebni obyektini kutyapti bog'lanish qanaqa bo'ladi aktivityga e'tibor bersanglar bu yerda fragment rut sifatida fragment olingan va support map fragment olingan mana shu holatga keltirishlaringiz kerak bo'ladi misol uchun aktivitini ichidagi ma'lum bir qismiga joylamoqchi bo'lsanglar ham mana shuni aktivityni qismiga joylashishlaringiz kerak bo'ladi undan keyin o'sha id bo'yicha bu yerda mana idsi bor idsi bo'yicha map fragmentni olinyapti va map fragment get map mabsin deyapti asinxron qilib turib mana shu kalbekga uzatilyapti buni men hozir sizlarga boshqacharoqi ko'rsataman ya'ni tushunishlaringiz uchun buni olib tashlayman objekt objekt nomi nima bo'ldi objekt ya'ni interfeysni implement qii mana shu metodi bor xuddi shu ish tepadan misol implement qilib turib zis qilish orqali ham bo'lishi mumkin mana bu yerda ye, yani, yan, bu kodi bor edi buni ham olib tashlab sizlarga esa tushunarliroq holatga keltiraman mana mana shu holatda endi mana nomi boshqacha bo'lib qolgan xohlasan to'g'irlama qo'yishimiz mumkin xohlasak buni lambada konvert qilib olishimiz ham mumkin yana ham bir qulay oson bo'ladi demak bu bu nima bo'ladi bu yerda qachonki mapimiz yaratilib ekranga ko'rsatilishi bilan mana shu metodga tushadi biz o'sha paytda mapni obyektini olamiz va u bilan qanaqadir amallarni unga ma'lumot qo'shish markerlar deyiladi misol uchun bu yerda bu narsa mana bu narsa marker deyiladi markerlar qo'shish hozirgi lokatsiyamizni joylab qo'yish shunga o'xshagan narsalarni shu yerda qilishimiz mumkin endi bu nima bu lokatsiya location yoki <stereotype> koordinatalar <andals> deyiladi koordinatalarni sizlar tushunish uchun mana google mepsga o'tamiz google maps men hozir tashkent misol tashkent tanlaymanda bu yerda mana koordinata chiqadi birinchisi latituda hisoblanadi ikkinchisi longituda mana bu yerda lu lo buni tashlayman endi sekin ishga tushiramiz qanaqadir muammo ha implement qilmagansan deyapti google bizga endi nima kerak emas ishga tushiramiz mega mana toshkentga joylab berdi endi buni yaqinlashtir deb ya'ni ishga tushishi bilan yaqinlashtirib ko'rsatib ham qo'yishimiz mumkin uni new latlong zoom ya'ni zoom bilan deymizda lokatsiyadan keyin mana latlong degan obyekt olinyaptida marker qo'shilib mana marker qo'shilyapti bu yerda e'tibor beringlar shuni ham bir yo'la ko'rsatib o'tsam lalon degan obyekt olinyapti u o'sha lokatsiyani saqlash uchun va ed marker orqali mana qizil nuqtani qo'shyapti unga bir nom berib turib ya'ni ustiga bosilganda chiqadigan nom mana ustiga bossak marker sidney chiqyapti mana shu nom berib turib qo'shilyapti endi undan mov kamera orqali uni kameramizni siljitib qo'yyapti kamera deganda bu narsa mana bu siljitiladi siljitilyati siljitib qo'yilyapti bizga birinchi ochilishimiz bilan kerakli nuqta ko'rinishi ta'minlanyapti endi biz o'sha toshkentni ko'rsatasan faqat zoomini o'n to'rt qilib ber deymiz zoom ham e, f qilishimiz kerak ya'ni flot formatda bo'lishi kerak o mana o'tamiz ma toshkentni bizga yaqinlashtirib ko'rsatib berdi xohlasanglar bundan ham yaqin holatga keltirishlaringiz mumkin misol uchun o'n besh mana yanayam yaqinlashtirib ko'rsatib berdi endi xohlasak ko'pgina ham markerlar kiritishimiz chiqarishimiz mumkin shuning uchun nima qilamiz uning uchun yana boshqa lokatsiyani olamizda buni tanlagan bo'lsak endi bu joydi oldik va bu yerda bitta massiv hosil q olamiz tepada demak al desak ham bo'ladi locations list of nima bo'lishi kerak u latlon modelida bo'lishi kerak latlon modelida bo'lishi kerak bu holatda va keyingisini oldingi lokatsiyamizni olib joylab qo'yamiz endi bu yerda aytamiz locations forige qilamiz uh, forige va har bitta loa nima qo'shib chiqishimiz kerak mapga et marker qilib marker options uh, so, position misol positionni birinchi berishimiz mumkin position mana itda kelyapti va xohlasangr -e title ham berib qo'yishimiz mumkin nimadir ham yozishlar mumkin tashkent deb yozasizlarmi har biriga har xil ham chiqarishimiz mumkin markerlar qo'shildi qo'shilgandan keyin mana qayerga borsin ya'ni kamerani qayerga siljitib qo'yadigan narsaga misol uchun locationni firstda ya'ni birinchisiga siljiyversin birinchi elementga siljisin demoqchiman mana o'tamiz ho'p mana kerakli joyga qo'yib berdi endi lekin boshqa lokatsiyamiz ham shu yerda bor hozir demak hozir virtual devaysda bo'lgani uchun buni si ko'rsat olmayapman misol uchun bu yerda ikkitasi chiqayotgani o'n uch qilaylik bemalol ko'rinadi zumni ham kichaytiramiz mana ikkinchi elementimiz bu tomonda ko'ringan endi mana shunaqa narsani oldini olish uchun ya'ni qanaqadir ikkita uchta elementimiz bor ularni zumni avtomat bo'lsa hammasi ko'rsatildigan holatga keltirish uchun kirganda hammasi birdaniga ko'rinib turadi yaqinroq elementi yaqinroq joylashgan bo'lsa zuom yana ham yaqinlashib shunaqa ko'rsatadigan qilish uchun quyidagicha amalni bajarishimiz kerak bo'ladi demak a lat bondus degan narsa bor latlong bondus degan narsa bor laton bondusbitta o'zgarvchin e'lon qilaman o'zgarmas latlong bondus buyuldiri bor o'zini buyuldir buyildirni yaratib olaman buyuldir deb nom bir nomsab endi nima qilamiz mana shu buyuldirga latlon byldsga biz lokatsiyalarni yig'amiz include qilib lokatsiyalarni tochkalarni yig'amiz va move kamera qilganimizda lat... qilganimizdaa new latlon bondus bilan kamerani siljitamiz endi bu bizdan nima so'raydi bu bizdan o'sha bondus buyuldirdan chiqqan bir obyekt keladi laton bondus o'shani so'raydi bizda hozir nima bor buyuldir bor bu adashmasam buldr <laughs> patten degan patterndan ishlatishgan buni build orqali mana ko'rsanglar <laughs> <laughs> bu holatda obyektni olib olishimiz mumkin va undan keyin padding so'rayapti mana paddingga men ikki yuz beraman ishga tushiramiz demak mapga o'tamiz mana bu holatda zoomni o'zi to'g'irlab berdi endi bizni misol o'ylanglar ko'rsanglar bu yerda hozirgi lokatsiyangizni aniqlab turish kerak bo'ladi ya'ni hozir lokatsiyangizga o'tish imkoniyati bo'ladi oti siljib turib o'tadigan holat bo'ladi buni qanday qilamiz buni ham aynan shu joyda qilinadi faqatgina misol yani, ma, mapda is my location degan funksiyasi bor agar buni yoqib qo'yadigan bo'lsak bizga bu yerda bitta ikon ican hiqaamachiqaai hozirgi lokatsiyagga o'tish imkoniyatini qo'shib beradi agar men true qiladigan bo'lsam bizga qanaqadir uh, xatolik chiqarishni boshladi ya'ni permisionlarni qo'sh uh, sen manifestga permiion qo'shmagansan deydi va o'zi qo'shib beradi bosishinglar bilan uh, bundan tashqari access fie location ham kerak bo'ladi mana shu ikkita permiin qo'shishni so'raydi yani, endi yana xatolik turibdi endi yani, nima bo'lyapti bu yerda uh, sen permission chek qil ya'ni permissiyani oldindan aniqlash chek qilib turib keyin buni yoqishing kerak bo'lmasa xatolikka olib keladi deydi mana shu holatda agarda misol uchun chek permission grant bo'lmasa ya'ni permission berilmagan bo'lsa ruxsat berilmagan bo'lsa lokatsiyani olishga retron qilib chiqib ketiladi va undan keyin agar ruxsat bo'lsa bu narsa tru bo'ladi mana shuni ham hozir misol uchun smiz oldini olyapti mana shunaqa ham endi nima qilishimiz kerak ekan demak biz biz lokatsiyani olish uchun ruxsat olishimiz kerak ya'ni chek permission mavzusini eslasak biz bitta libery ishlatganedik buni nomi permission x edi adashmasam permission mana permission x buni qo'shib olamiz demak buni qo'shamiz implement qilib olamiz va endi check qilish kodini olamiz Mana bu narsa permission olib kerakli joylarni o'zgartiramiz Xo'p, sizlar iloji boricha o'zlaringiz yozish harakat qilinglar men vaqt tejash uchun bu narsani qilyapman ga to'g'ridan to'g'ri ko'chirib qo'ysanglar xatolik bu hozirgi holatlaringiz xatolik kelib chiqarishi mumkin ya'ni mohiyatiga ham yetmay qolasizlar demak bunga access file location kerak access course location demek, course location bu locationlar bizga perhn kerak emas hop endi grant bu yerda nima bo'ladi qachonki hammasi granted bo'lsa bu holatda turib bo'lsinchiqarib qo'yamiz endi qaranglar bu haligi xatolik yo'qolmadi nimaga undan oldin bosib turib chek qilsam bu shunaqa tekshirilganki yani oldinda mana shu kod bo'lsin deb tekshirib qo'yilgan lekin bu narsani biz o'zi tekshirib bo'ldik bu narsa bizga kerak emas bu oshiqcha kod bu narsani oldini olish uchun buni xatoni tekshirmaydigan qilib qo'yish uchun bu yerda bu annotatsiyani berib qo'ysak bu narsa mana annotatsiya deyiladi endi tekshirmay qo'yadi qachonki sizlar tekshirgan bo'lsanglar shu narsani qilinglar bo'lmasa bu narsani qilmaganlaringiz ma'qulroq mana bizdan permission so'rayapti bu yerda ikki xil bo'ladi qachonki shu ilovani ishlatib turganda yoki faqat shu safar ruxsat bersin keyingi safar yana so'rasin degan holati bo'ladi biz ilovani umumiy ishlatib turganda deymiz mana tepada hozirgi lokatsiyani aniqlash chiqdi mana bossak hozirgi lokatsiya joylashgan joyga siljitib boradi hozir similyator lokatsiyasiga siljyapti mana shu narsalarni ham adashmasam bu yerdan o'zgartirib qo'yishimiz mumkin simulyatorni hamma narsasini o'zgartirish imkoniyati mavjud misol uchun hozir fergonadaman fergana buni tanlaymanda location deyman birozdan keyin yangilansa kerak k qayta ishga tushirganimizda shunaqa qilib bu narsani ham o'zgartirib qo'yishimiz mumkin endi yana savol tug'iladi shuniy ishga tushishi bilan shu narsani joyi borib qoladi ya'ni men misol uchun ilovani ishga şey tushiraman ishga tushirishim bilan lokatsiya o'sha meni şey hozirgi joyimni aniqlab turib hozirgi lokatsiyani aniqlab turib kartam o'sha şey, joyga zoom bo'lsin o'sha şey, joyga borsin degan holatda bo'lsa unda nima qilamiz uning uchun biz mana shu permission olingandan keyin buni enable qilamizda va undan keyin location manager degan narsa bo'ladi location manager mana shunaqa servis bor mana shu servisni get system servise orqali oi olamiz get system servise deb location manager degan keyni qo'ysak location A, location servisni qo'yamiz va bunda boshqacha tipda keladi mana objekt tipida keladi uni as location manager deb olamiz location manager bu holatni oldik endi location manager bu yerda last location qilib agar oldin lokatsiya olingan bo'lsa get la last location ham qilishimiz mumkin ya'ni bu eski lokatsiyani olib beradi ya'ni oxirgi marta olingan lokatsiyani olib beradi yoki request location updates deb aytishimiz ham mumkin bu nima qiladi belgilangan parametr asosida lokatsiyamiz joylashuvimi o'zgarsa qani yursak telefonimiz bilan mana shu joyda o'zini metodi bor o'sha metodga tushadi bu yerda mana so'rayapti provayder so'rayapti bizda provayderimizga nima qo'yamiz demak provayderimizga location manager gps provader qo'yamiz ekan location menajer gps provider bor network provader bor network provader bo, internet orqali lokatsiyani oladi gps bo'lsa Uh, mana shu sputniklar orqali las gps provayer gps xizmati orqali olib beradi gps kerak uh, undan keyin miнimalniy yangilanish vaqti ya'ni besh sekundda qachonki besh sekundda misol uchun besh metr yurgan bo'lsa shunda menga object location liste bor locationmetoiga tushib beradi interfeys bor mana shu interfeysni implement qilamiz mana shu metodiga tushib ber mana shu metodga tushasan deyapman ya'ni besh sekund ichida bu yerda milliy sekund keltirilgan ya'ni besh sekund ichida yani, besh metr yursa shunda bunga tushib ber deymiz va endi shu yerda nima qilamiz kamerani siljitamiz kamerani mana kamea update oqa okay, new turib 14 zoom bilan siljitamiz tip to'g'ri kelmayapti bu long tipida bo'lish kerak bu float tipida bo'lish kerak shunda xatolik oldi olinadi kutamiz qanchadir vaqt mana bizga kerakli joyga siljitib berdi endi nima qilishimiz kerak edi o'zi aslida markerni ham joylashimiz kerak edi mana shu şu... kerakli holatdagi mana markerni ham joylaymiz bu yerda de... hozirgi lokatsiyaga markaz joylab my location deb nomlab qo'yamiz qayta ishga tushiramiz biroz kutamiz mana markaz joyladi hozirgi lokatsiyani ko'rsatyapti va mana shu nom bilan joylanyapti bundan tashqari juda judayam ko'p funksiyalari bor uni bemalol dokumentatsiya orqali ko'rib o'rganib olishangiz mumkin bo'ladi